Sodir bo'lgan yong'in to'g'risidagi ma'lumotnomani elektron usulda olish tartibi bilan tanishing. Buning uchun may.gov.uz bosh sahifasidan ma'lumotnomalar bo'limiga o'tib, tegishli xizmatni tanlang. Oferta shartlari bilan tanishib chiqing. Keyingi qadamda yong'in sodir bo'lgan obyekt joylashgan hudud hamda tumanni ko'rsating. So'ngra faol holatdagi telefon raqam hamda elektron pochtangiz keltirilganiga ishonch hosil qiling. Navbatdagi qadamda yong'in sodir bo'lgan obyektning joylashuv manzili va unga egalik huquqingizni ko'rsating. Obyekt joylashuvini xaritada ham aniq qilib belgilashingiz mumkin. Endi ma'lumotlar to'g'riligiga ishonch hosil qilib, yuborish tugmasini bosing. Arizalar Favqulodda vaziyatlar vazirligi hududiy bo'linmalari tomonidan 5 ish kuni ichida ko'rib chiqiladi. Xizmat natijasi elektron hujjat shaklida shaxsiy kabinetingizga yuboriladi. Ushbu ma'lumotnomani sug'urta tashkilotlariga yoki boshqa idoralarga sodir bo'lgan yong'in faktini tasdiqlovchi hujjat sifatida taqdim etish mumkin. May.gov.uz sizning qulayligingiz uchun.